Arzon, lekin shohona taom. O'rganib olinglar, mehmon kelganda kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib tovuqni son qismini suyaklardan ajratib olamiz. Ustidan salafan paket qo'yib, urib yumshatib olamiz. Go'shtni marinovkasi uchun maxsus qayla tayyorlab olamiz. Buning uchun smetana, tuz, paprika, qora murch, sarimsoq, piyoz, ukrop solib yaxshilab aralashtiramiz va har bir go'sht bo'laklariga surib, ustidan qirg'ichdan o'tkazilgan pishloq sepamiz. Keyin ularni rulet shaklida o'rab, ip yordamida bog'lab chiqamiz. Tayyor ruletlarimizni gaz listiga taxlab, ustidan sousimizni surib chiqamiz. Yarim piyola suv quyib, folga bilan ustini yopib, 180-200 gradusda 1 soat davomida pishiramiz. Go'shtlarimiz pishgach, folgani olib tashlab, ustki qismini qizartirib olamiz. Bu vaqtda Rozmeti brendidan Zolotoy Slitik go'sht mahsulotlarini chiroyli qilib kesib qo'yamiz. Uning tarkibida tovuq va kurka go'shtining lahm qismi ishlatilgan. U juda ham mayin va mazali. Mehmon kutayotgan dasturxonimizni ham ko'rki bo'ladi. Mana ruletlarimiz ham tayyor. Endi ularni chiroyli qilib dasturxonga tortamiz. Ajli tayyorlanishi qiyinga o'xshaydi, lekin juda oson. Mehmon kelganda shoshib qolmaysizlar. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Yoqimli ishtaha.